Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Kashnich foydalimi? Bosh aylanishi va tutqanoq dardi bor kishilar ovqatiga kashnich qo'shib yeyishlari lozim. Chunki u miyada paydo bo'lgan bug'larni tarqatib yuboradi. Uning quritilganini talqon qilib yoki xolining shirasi bilan og'iz chayilsa, og'izdagi yara chaqani ketkazadi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.